2013 yıl 18. fevralida qurollangan 8ta niqobli kishi Shveytsariyada Antwerpen xalqaro olmos markaziga tegishli bo'lgan. Umumiy qiymati 50 million dollarlik olmosni o'g'irlashadi. Olmoslar samolyot bortiga endigina ortilayotgan paytda professional o'g'irlar tomonidan rejalashtirilgan holda o'g'irlanadi. Mashhur o'g'irlik davomida o'g'irlar bitta ham o'q otishmaydi. O'g'irlik uchun esa 5 daqiqagina vaqt talab qilinadi xolos. Shu singari tarixda eng mashhur o'g'irliklarni turfa olam hozirgi videorolikida sizning e'tiboringizga havola etadi. Marhamat, tomosha qiling. 2014 yil 26 yanvar kuni Bangladesh tarixidagi eng katta o'g'irlik sodir bo'ldi. Sanali bankining filialidan 169 million Bangladesh puli ikkita kishi tomonidan o'g'irlanadi. O'g'irlik bankning saqlash omboriga qo'shni binoning tashlandiq bir xonasini devorini buzish orqali sodir qilinadi. Biroq o'g'rilar oradan hech qancha vaqt o'tmasdan qo'lga olinadi. 1976 yilning 20 yanvarida Livanda bo'lib turgan fuqarolarning yirik namoyishidan foydalangan aqlli o'g'rilar Livan poytaxti Beyrutdagi Middle East bankini devorini portlatib, 50 million dollar miqdoridagi pul va shuncha qiymatga ega bo'lgan quyma oltin, shuningdek qimmatbaho buyumlarni o'g'irlab ketishadi. Bugungi kungacha mazkur o'g'irlik Livan tarixidagi eng yirik va ochilmagan o'g'irlik hisoblanadi. 2007 yilning 30 dekabrida Hindistonning Karela shtatida joylashgan Chelembra banki uchun tarixda qora kun bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sababi o'sha kun biz yuqorida tilga olgan Chelembra banki maxsus tayyorgarlikka ega bo'lgan o'g'irlar tomonidan o'mariladi. O'sha bankdan umumiy qiymati 5 million rupiyaga teng bo'lgan quyma oltin va 80 million rupiy pul o'g'irlanadi. Biroq Hindiston politsiyasining eng tezkor tadbirlarining natijasiga ko'ra mazkur o'g'irlar oradan 2 oy o'tib qo'lga olinadi va ularning qo'lida o'g'irlangan pullarning yarmigina bo'ladi xolos. Qolgan yarmi uchun esa olg'ir o'g'irlarni 9 yilga ozodlikdan mahrum etishadi. Bu aytadiganimiz o'g'irlik bo'yicha yozilgan tarix zarvaraklarini yirtib tashlashga yoki yoqib tashlashga yetarlicha asos bo'ladi bizningcha. 1995 yildan 2001 yilga qadar, ya'ni 6 yil davomida Stefan Breitweiser dunyo muzeylaridan 230 ta eng qimmatbaho asarni o'g'irlaydi. Ularning qiymati esa e'tibor bering 1,5 milliard dollarni tashkil qiladi. 2005 yilning 7 yanvarida tutqich bermas o'g'ri qo'lga olinib, 3 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi. U esa bor yo'g'i 1 yil qamoqda o'tirgandan keyin ozod qilinadi. 2006 yil esa qahramonimiz fransuz tilida o'g'irlik san'ati to'g'risida nomli o'zining qilmishlari haqida katta bir asar yaratadi. Ushbu asar bugungi kunda ko'plab ushbu kasbning yangi egalariga darslik bo'lib xizmat qilyapti. 1985 yilda dunyoda oxir zamonni qachon bo'lishini o'zicha aniq aytib bergan mayalarning eng noyob buyumlari saqlanadigan Mexikoda joylashgan antropologiya muzeyiga o'g'ri tushadi. Endi faktni keltiramiz. O'g'irlar 140 ta eng noyob mayalar va atseklarning tarixiga bog'liq bo'lgan tarixiy buyumlarni olib ketishadi. Ushbu o'g'irlik tarixda insoniyatning eng katta xatosi deya baholanib, o'g'irlangan buyumlar hali bugungacha qaytarilgan emas va olimlar o'sha davrning naqadar yetuk sivilizatsiyaga ega bo'lganini aniqlay olgan emas. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Yoqqan bo'lsa sizdan like. Eng yaxshi ma'lumotlar oldinda.